Qalaysan, Haticha? Yaxshi. Ha, tog'angga kelin topishga chiqdinglarmi? Bizni ko'cha ko'ylarda, parklarda, alang'a qasang'a sizlarni qidirmaymiz. Bizni saroyda malika qidiramiz. Ha? Man bo'lmaymanmi? Sizdan borasiz. Uyda kimdir xizmatkor bo'lishi kerak-ku. Lekin xizmatkorni yomon tortyapsiz. Hadicha, a bu xizmatkor degani ish qilishni bilishi kerak. A bu ish qilishni bilmaydi-ku. To'g'ri aytasiz, tog'a. E, sen kichkina, ko'p gapirayotgan sezasanmi? Voy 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 voy. Hozir qulog'ingni ilib qo'yaman. Man qarab turamanmi? Bolajonlar, bo'ldi. Bugun sizlarni bayraminglar. Men sizlarni hozir ikkalanglarni ham aylantirib kelaman. Xo'pmi? Aylanamizmi? Ketdik. Tog'a, shunga uylanmoqchimisiz? Dediki yo'q bu. Sen meni ko'zim bilan qaragin, Hadicha. Ko'zingizni sira bosganmi? Yo'q, men seni o'yladim. Nimaga? Ertaga bu uyimizga kelin bo'lib kelsa, sanga emas, birga o'ynab yurasizlar. Ha, mani g'iybatim qolsizlarmi? Ha, bo'ldimi, mazza qildingizmi? Yo'q, qornim ochdi. Tog'a, ukamni kasasi bor, beraymi? Ber shunga, mazza qilib yesin. Tog'ang bilan o'zing ich shu kashini, xo'pmi? Urushmaylar, urushmaylar, bo'ldi. Ketdi, ayoqda karusel bor. O'shanda uchamiz. Bo'ldi, man bormayman. Voy, Yuring endi arazlamang. yur.